Birinchi usul Bertolli usuli. 1856-yilda amalga oshdi bu usul. Metanni birinchi marta Bertolli uglerod disulfid vodorod sulfid aralashmasini qizdirilgan mis ustidan o'tkazib oldi. Bunda qattiq agregatli moddalar va gaz agregatli moddalar ekranlaringizda ko'rinib turibdi. Qattiq agregatli moddalar uglerod disulfid, mis va mis bir sulfid, gaz agregatli moddalar esa vodorod sulfid va metan. Uglerodga to'g'ridan-to'g'ri vodorod ta'sir ettirib ham metanni olish mumkin. Ushbu jarayon 1200 gradusda amalga oshadi. Eng toza metan olish usuli bu karbidlar gidrolizi hisoblanadi. Masalan, alyuminiy karbid gidroliziga o'chatilganda alyuminiy gidroksid va metan ajraladi. Alyuminiy karbid xlorid kislota bilan reaksiya kirishi ham mumkin. Bunda alyuminiy xlorid va metan hosil bo'ladi. Har ikkala holatda ham metan gaz modda ekanligini juda yaxshi bilamiz. Shu uchun gaz holatda metan ajralib chiqadi. Alyuminiy gidroksid esa cho'kma. Aziz o'quvchilar, 4-chi usul Fischer-Tropsch usulidir. Ushbu usul sanoat usuli hisoblanadi. Bu usulni Fischer va Tropsch olimlari fanga kiritdi. Demak, is gazi va vodorod, ya'ni sintez gaz asosida turli xil uglevodorodlarni sanoat miqyosida olish Fischer-Tropsch usuli hisoblanar ekan. Aytib o'tishimiz kerakki, Fischer-Tropsch usuli sanoat usuli hisoblanadi. Fischer va Tropsch ushbu usulni fanga kiritgan. 5-chi usul Duyuma reaksiyasi. Tuyingan bir asosli karbon kislotalarining ishqoriy metallar bilan hosil qilgan tuzlarini ishqorlar bilan qizdirib qattiq fazada tegishli alkanni va karbonatli tuzni olish usuli duyuma usuli hisoblanadi. Birinchi, ekranlaringizda ko'rib turgan reaksiyalaringizda umumiy formulasi RCOO natriy bo'lgan tuzga natriy ishqor qo'shilgan va qizdirilgan tegishli alkan va natriy karbonat hosil bo'lgan. Bunda karboksil guruhi karbonat ko'rinishida chiqib ketgan, ya'ni bu reaksiyani dekarboksillash reaksiyasi deyish mumkin. Ikkinchi reaksiyada esa natriy atsetatga natriy ishqor qo'shilgan va qizdirilgan. Bunda gaz agregatli metan va qattiq agregatli natriy karbonat hosil bo'lgan. Uchinchi reaksiyada esa natriy propionatga natriy ishqor qo'shilgan va qizdirilgan. Bunda gaz agregatli etan va qattiq agregatli natriy karbonat tuzi hosil bo'lgan. Aziz o'quvchilar, endi sizlar bilan natriy gidroksid va natriy atsetat reaksiyasini ko'rib chiqamiz. Har ikkala modda ham oq rangda bo'ladi. Ikki moddani ham probirkaga solamiz va probirkani olovda biroz qizdiramiz. Qizdirish natijasida trubkadan metan ajralib chiqadi. Ajralib chiqayotgan metanni tekshirib ko'rish uchun mana shu trubkaga gugurt chaqib yoqib ko'ramiz. Trubkadan ajralayotgan gaz yonadi va metanga xos bo'lgan rang hosil bo'ladi, alanga hosil bo'ladi va bundan bilishimiz mumkinki, metan gazi ajralib chiqqan. Tuyingan bir asosli karbon kislota natriy yoki kaliy tuzlarini suv eritmasdan elektroliz qilish natijasida anodda simmetrik alkanlar olinadi. Ushbu usul Kolbi usuli hisoblanadi. Ekranlarda ko'rib turganlaringiz kabi umumiy forma holida, demak anodda tegishli alkan va karbonat angidrida ajralgan, katodda esa vodorod eritmada ishqor qolgan. Kolbi usulini natriy atsetat misolida ko'rib chiqamiz. Natriy atsetat suv eritmasi elektroliz qilinganda tegishli tartibda moddalar ajraladi. Masalan, ekranlarda ko'rib turibdi, natriy OH bilan birikib 2 molekula natriy gidroksidni hosil qiladi. 2ta karbonat angidrida ajralib chiqadi va 2ta metil guruhi o'zaro birlashishidan simmetrik alkan olinadi. Undan tashqari molekulyar vodorod ajralib chiqadi. Xlor alkanlarni vodorod bilan qaytarib, tegishli alkanni olish mumkin. Bunda metal katalizatorlari va yuqori bosim harorat ishtirok etadi. Masalan, metil xloridni vodorod yordamida qaytarib, metanni olish mumkin. Grignard reaktivi asosida alkanlarni olish mumkin. Grignard reaktivi bu Air magniy galogenit umumiy formulasiga ega bo'ladi. Grignard reaktivi suv bilan reaksiya kirishganda tegishli tartibda asosli tuz va alkan olinishi mumkin. Grignard reaktivi faqat suv bilan emas, kislotalar bilan ham reaksiya kirishib tegishli alkanlarni hosil qilishi mumkin. Aziz o'quvchilar, endi sizlar bilan misollarni ko'rib o'tamiz.
Masalan, metil magniy xlorid suv bilan reaksiya kirishganda magniy gidroksoxlorid va metanni hosil qilish mumkin. Metil magniy bromid, bromid kislota bilan reaksiya kirishganda esa magniy bromid va metanni hosil qilish mumkin. Keyingi misollarni ham diqqat bilan o'rganing va yozib oling. To'yinmagan uglevodorodlarni gidrogenlash natijasida ham alkanlarni olish mumkin. Masalan, CH2N umumiy formulasiga ega bo'lgan alkenni gidrogenlash natijasida alkanlar olinadi. Yoki etilen va propilen ham gidrogenlash natijasida tegishli alkanni hosil qilishi mumkin. Xuddi shunga o'xshagan reaksiya, masalan, alkinni 2 molekula vodorod yordamida gidrogenlash natijasida ham alkanni olishimiz mumkin bo'ladi. Keyingi reaksiyalarda ham tegishli alkinlarni gidrogenlash reaksiyasi berib o'tilgan va reaksiya natijasida hammasidan tegishli alkan olinganligini ko'rishimiz mumkin. Masalan, asetilenni va propilenni gidrogenlash berilgan. Uyur reaksiyasi. Monogalogen alkanlarga natriy metal ta'sir ettirish yordamida tegishli alkanlar olinadi. Ushbu reaksiya Uyur reaksiyasi hisoblanadi. Masalan, metil xloridga natriy metal qo'shish natijasida etan va natriy xlorid hosil bo'ladi. Shu reaksiyani etil bromid bilan olib boradigan bo'lsak, tegishli tartibda natriy bromid va normal buton hosil bo'ladi. Quyida berilgan reaksiyalarni ham yaxshilab o'rganib chiqing.